muhriddin zaidov degan birodarimiz fozil qori haqida gapirib bering debdilar fozil qori rahimahulloh mustaqillik davrida e, din da'vatchisi sifatida tanilgan Alloh rahmat qilsin juda bag'ri keng xalqni e, muhabbatini qozongan yoshlar juma namozida suhbatini olaman deb ming minglab odam masjidlarda yig'ilgan suhbati ta'sirli o'ta e, ya'ni ajoyib yoqimli suhbat qila oladigan inson edilar endi In albatta fiqhiy masalalar ba'zi masalalarda o'zlari aytardilar mandan fiqhni so'ramanglar man din da'vat qilaman derdilar va voqealikka ko'p narsani misol keltirardilar o'zlarini ishtihodlari bor edi ko'pincha masalan mana bu shou biznesda yurgan masalan askarchilar boshqa har turli yo'ldagi odamlarni ham ular ham musulmonni bolasi bularni ham dinga da'vat qilishimiz kerak deb ishtihod qilib hatto konsertlarga borardilar buni vaziyatni u kishini ishtihodi u kishi borib u kishining davatini qabul qilib muhabbat qo'yib unga kishini o'ziga ustoz deb bilgan ba'zi odamlar o'zini atrofidagi odamlarga namoz nima halollik nima iymon nima oz oz bo'lsa yetqazdi i bu ta'sir bor ya'ni albatta u alıp, bu bilan işte, ularni qilayotgan ishini oqlashlik mutlaqo gap yo'qda lekin fozilqor akani shunaqa jasoratlari bor edi o'zlariga nisbatan otiladigan toshlarni hammasini bo'yinga olib bu ishda shu qilayotgan ishlarini savob deb harakat qilardilar ming minglab odamlar u kishining da'vatlari bilan iymonni ibodatni ehsonni bir qancha yaxshiliklarning lazzatini topgan mustaqillikda yangi mana shu e, islom haqida yangi tushunchalar odamlar yangi yangi dinga qiziqishlar bo'lgan paytida shu yoshdagi odamlar hammasi fozilqor akani eshitmagani yo'q kassetalar chiqib tarqatilardi har bir juma suhbatlari tarqatilardi dushanba payshanba bu suhbatlari bo'lardi alloh taolo rahmat qilsin ko'p bemorlik tortib dunyodan o'tdilar hatto din masalasida davlat maslahatchisi ham bo'lganlar hatto o'sha og'ir e, vaziyatlarda to'qson to'qqizinchi yil portlashlar musulmonlarni ichidan chiqqan e, demakiya tariqatini bolalari musulmonlarni boshiga bir qancha tashvishlar yog'dirishgan paytida bu hozir qorakalar juda og'ir vaziyatlarda ham musulmonlar taraf bo'lib qanday qilsak musulmonlarga yaxshi bo'larkin deb rosa xizmat qilganlar alloh rahmat qilsin man mahatga e, namangandagi mulla qirg'izdan keyin ikki minginchi yilda mahatga kelib imtihon topshirganman imtihon topshirganimda e, fozilqor aka mandan imtihon olgan hech esimdan chiqmaydi u kishi adabiyotdan savol so berib qolganlar bizni o'zi e, eskidan adabiyotga anaqamiz bor biz shunaqa adabiyot adabiy muhitda katta bo'lganmiz atrofimiz yozuvchilar shoirlar badiiy siyosiy bahslar tortishuvlar ichida bo'lgan shuning uchun juda ko'p o'zimiz ba'zi kitoblarni e, boshidan oxirigacha o'qimagan bo'lsakda boshidan oxirigacha eshitganmiz shunaqa o'qishlar bo'lardi yoshligimda manga hikoyalarni yodlatishgan o'sha şey, e, e, ba'zi hikoyalarni boshidan oxirigacha yodlaganman kecha suhbatda aytdikku kalamakatori chantramori degan gaplar bo'lardiyu murod muhammad do'stni e, hikoyalari o'shalarni yodlaganman yoshligimda adabiyot haqida gap chiqib ketganda mandan adabiyot haqida savolda so'raganlar boshqa fanlardan o'tganman shu suhbat o'tgan kunlarni so'raganlar otabek janrini otabek kim asli kim u ya'ni hayotda kim u deb keyin oddiy e, imtihonda e, so'rab turib o'n minutdan keyin qo'yib yuboradiu yarim soat qirq minut gaplashib o'tirganmiz keyin manga besh qo'yib berganlar fozilqon akani beshi bilan ma xatga grantga o'qishga kirganman juda ko'p odam aytadiki ma xatda tanishing bo'lmasa kira olmaysan haqiqatdan meni tanishim yo'q edi o'sha paytlardada ma xatga o'qishga kiraman desam ustimdan kulardi tanishlarim sana hadeysanmi <laughs> ha deyishardi buni ochiq oydin aytishardi mahad tanish bilishsiz kirib bo'lmaydi deyishardi men aytardimki eng katta tanishim bor meni u rostdanmi e, besh vaqt unga aytyapman hozir shunaqa kulgi qilardik lekin u haqiqiy ishonch e, bilan harakat qilganman keyin o'sha oxirgi ma'naviyatdan bo'lgan suhbatda katta baho qo'yib berganlar grantga kirganman grant pulim ham yo'qda o'zi kirgandan keyin kontrakt to'lash kerak kontraktga pulim yo'q meni qayerdan olaman pulni boshim qotib turibdi o'tdim kirsam grantda turibmanda pul to'lamaysiz bo'ldi faqat o'qisangiz bo'ldi kirib ketganman o'shanda muhammad rasul aka degan domlamiz bor u kishi yordam berganlar ko'p masalalarda eee... o'sha paytda fozilqor aka bilan suhbatlashganman o'zim birinchi suhbatlashganim shu keyin ko'p u kishini suhbatlarida yonma yon yurib gaplashmaganman lekin e, ziyoli inson edi ziyoli she'rni tushunadigan she'riyatga adabiyotga muhabbati bor janrlar masalasida fikrlaydigan fikri keng odam edi da'vatchi fikri keng bo'lmasa qiynaladi fikri keng ko'rganman o'shanda juda ya'ni hurmat hurmatlari qolgan manda ta alloh taolo rahmat qilsin qilgan xizmatlarini alloh qabul qilsin bular qilgan xizmatni hech yarmini mingdan birini qilmaganlar u kishiga tosh otadi tosh otmanglar birodarlar bu ummat shunaqa xazina kimdir qandaydir xizmat qiladi kimdir boshqacha xizmat qiladi xizmat qilganni haqqiga duo qilish kerak bo'ldi tamom ahli bidatlar mutlaqo xizmat qilmaydi kecha mahmudga necha marta savol berdim nima xizmat qilgansizlar biz hidoyatga sabab bo'lganmiz nima qanaqa hidoyatga sabab bo'lgansizlar kimni hidoyat qildinglar sizlar yashirin kimnidir hidoyat qilgan halgi qo'shtirnoq obudqor akani bitta masjidida hidoyat topgan odamni mingda biri sallada ergashmagan sallarga abdubaliqor akalarni qilgan xizmatlari albatta xatolari bor lekin biz uni aytmaymiz ular qildi xizmatni musulmonlarga dinni tanishtirdi to'g'ri radikal salafiy tushunchadan u ularni qo'lda tarbiya topgan bolalar biroz e, radikallashdi fanatik bo'ldi ya'ni mutaassib mutaassib bo'ldi hozir ham o'shalar mutaassiblar. hozir ham o'sha biz yusuf davronga ergashamiz sodiq samarqandiyga ergashamiz deganlar bilan yaxshilab gapiring gaplashing mutaassib bular bizni domlamiz deydi ey islom ummatining ahli ilmlari bo'lar. mutassiblik qilmalaring sizlar o'sha abduvalla qor akani yomonotlik qilayotganlar obid qori akani yomonotlik qilayotganlar sizlar nimaga hazratga tosh otasizlar ha undan ko'ra abdualla qor aka zo'r edi qayerdan bilasan zo'rligini uni ham xizmati bor hazratni ham xizmati bor solishtirsang qiyomatda uni bilasan san bilmaysanki ahli ziyo biladi uni kimni xizmati qay darajada buni chamalamagan odam dushmanga quloqlik qiladi kecha mahmudga aytdim "Sen quloqsan dedim Ya, quloqligini tan oldi ko'ringlar ko'ringlar juda gap so'zlar bo'ldi keyin menda anu suhbat bo'layotganda mikrofonim yo'qligi uchun e, qattiq gapirib yuboribman xuddi hali o'sha u odobli bo'lib oladiyu o'zicha atrofidagilarni shunaqa qilib gipnoz qiladi u atrofidagilar shu gipnozga tushadigan bolalar o'zi o'zi umuman shu birodarlar islom diniga xizmat qilib o'tgan ulamolarimizni alloh rahmat qilsin ular haqida illoki yaxshi gapni gapirishimiz kerak nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdilarkimavto vafot etganlaringlarni yaxshiliklarini eslanglar zikr qilinglar yomonliklaridan tilni tiyinglar deganlar shuning uchun ularni o'tganlarini bo'ldi ketdi o'tishdi endi oldinga qarashimiz kerak ularga e, ya'ni taassub qilib fanat bo'lib seni domlangdan meni domlamni zo'r qilib e, ikkita işte, qo'chqorni urushtirgandek qilmaslik kerak alloh rahmat qilsin fozilqon akani qilgan xizmatlari ko'z o'ngimizda bor butun inson ummat biladi buni o'zbeklarni tanimagan odam yo'q dinga qiziqqan odamdan eshitmagan odam yo'q u kishini suhbatini ha nimasidir borki xizmat qildi u